Ebu Hureyre radıyallahu anhu yelkeleri keng, qoramtir rangli. Ya'ni buğday rangdan ko'ra sal to'qroq rangda. Tishlari orasi, ikkala oldi tishining orasi ochiqroq. Sochlari o'rilgan, ikkita katta o'rim ikki tomonga tashalgan. Mana shunaqa hay'atda bo'lgan ekanlar. Soqollariga xina qo'yib yurar ekanlar, sochlarini ham xinaga bo'yib yurar ekanlar. Roziyallohu anhu. Nihoyatda taqvodor bo'lganlar. Rasul akram alayhisolatu vasallamning sunnatlariga ergashishga nihoyatda haris bo'lganlar. Odamlarni yaxshilikka buyurib, yomonlikka qaytarib, yomonlikdan qaytarib ularga ta'lim berishda ham va insonlarning hurmatini joyiga qo'yishda ham alohida imtiyoz fazilatga ega edilar. Hamma bilan go'zal muomalada bo'lardilar. Hech birovni nasabi, moli, mansabi uchun alohida ajratib unga muomala ko'rsatmasdilar. Hammani bir xilda hurmat qilardilar. Ko'p namoz o'qir, ko'p ibodat qilar edilar. Tunlari ko'pincha bedor bo'lardilar. Va doim Allohdan xavflari barq urib turar edi vujudlarida. Va faqirlikka qanoatli bo'lganlar. U kishi payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam alayhissalotu vasallam bilan oxirgi 4 yil birga bo'lganlar. 7-chi hijriy sanadan bo'lsa 3-4 yil birga bo'lganlar, lekin hamma sahobadan ko'p hadis rivoyat qilganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu qanoatda bo'lganlari uchun oilalari ham oilalarida ham haligi to'kinlikka ko'p xushlamas ekanlar. Ya'ni xayr sadaqalari ko'p va oilalarida ham biroz tanglik bo'lar ekan. Bir kuni qizlari aytishibdiki, hammani qizlarining taqinchog'i bor. Bizda taqinchog'i yo'q ekan dedi. Qizlar bizni ayblashyapti, senlarning taqinchog'ing yo'q deb. Deganda Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, o'shalarga aytib qo'yinglar. Otam o'tning issig'idan qo'rqar ekan deb qo'yinglar. Deb aytgan ekanlar. Ya'ni u kishi zuhudni ustun ko'rganlar.